Haromdan hazar ham qolmadi bugun. Hattoki bu ishni faxr bilyapsiz. Kimnidir hayoti chalkash va tugun, shuning hisobiga mazza qilyapsiz. Haromni targ'ibot qilganga qara, zarracha ko'nglida pushaymon yo'qdir. Eslatsang, qilishib kulgu masxara, hatto oxiratdan ko'ngli ham to'qdir. Bilmaysan, bilmaysan, seni deb qanchadan qancha insonlarni uyi ketmoqda kuyib. Qimor o'ynab, so'ngra qarzga botgancha, o'zin o'ldirmoqda jonidan to'yib. Haromni reklama qilasan-u, lek o'zingdan taqvodor inson tuyasan. Sababchi bo'lishing go'yo qilgandek, tavba qilgin, unda o'tda kuyasan. Alloh nomi bilan boshlaysan-u so'z, egningda qimorga boshlovchi so'zlar. Munofiqdek go'yo yuzing ikki yuz, tiling boshqa, diling boshqani ko'zlar. Sababchi bo'lganlar qilgan bilan teng, oxiri senga ham javobgarlik bor. Bo'lishin istasang qabring yorug', keng, tiriksan, tavba qil, orqaga yo'l bor. Haromni targ'ibot qilganga qara, zarracha ko'nglida pushaymon yo'qdir. Eslatsang, qilishib kulgu masxara, hatto oxiratdan ko'ngli ham to'qdir.